Ildeşler, hormatly myhmanlar, Azymyrat aga, ömrüňiz uzak bolsun. Maşgala boluň daýza. Hemme toý bolan myhmanlarda Taňry ýalkasyn şatlygymy paýlaşýan Allaja. Bizem. Indi bolsa dabara merkezinde ýaşlarymyz ene-atalara sylag höküminde Döwran aga, Gülşat gelin, ýaşlar mübärekläp haýyş edýärin. Bir uydan bir uyga kelarkan bir qiz bir dunyo orzular bilan kelarmish. Qaynonasin onam deya atasa, qaynotasin otam deb qabul qilarmish. Hech bir qiz hech qachon borgan joyida yomon kelin bo'lishni tilamas ekan. Lek afsus, hamma ham kelgan kelinni qizim deb boshini silamas ekan. Qiz bermoq, jon bermoq demoqdir asli. Qalbidan yulibon sizga beribdi. Kim u omonatni qadrin bildi-yu, kim esa kelinni qul deb bilibdi. Andishaning oti qo'rqoq bo'ldimi? Jim bo'lsa shunchalar yer qilasizmi? Birovning dilini vayron qilmoqlik, Ka'bani buzmoqlik siz bilasizmi? Hayotin buzmoqlik sizga havasmi? O'g'lingiz baxtidan quvonmaysizmi? Shu qizni sevibdi, shuni tanlabdi yoki bolangizga ishonmaysizmi? Sabrning ham so'nggi kelar bir kuni. Birov boshin silasa savobi bordir. Unutmang, bu dunyo qaytar dunyodir. Bir kun har nening javobi bordir.